To'rtta hadis. Ulamolar aytadi, mana shu to'rtta hadis islomiy xulqlarni o'zida jamlagan. 4 dona hadis. Kim mana shu to'rtta hadisga amal qilsa, islomiy xulq egasiman desa adashmaydi. Bittasi: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ravo ko'rmagunicha kishi iymonli bo'lmaydi. Demak, qalbga tegishlik. La tag'zab walakal janna. G'azablanma, jannat seniki bo'ladi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kim Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, foydali gapirsin yoki jim tursin. Nechta bo'ldi? Min husn islamil mar tarkuhu ma la ya'ni. Kishi unga daxli bo'lmagan ishlarga aralashmayotganligi, unga aloqasi bo'lmagan gaplarni gapirmayotganligi islomining go'zalligidandir. Demak, mana shu to'rtta hadisda kim o'zini hayotda tatbiq qila olsa, islomiy xulq egasiman deversin.